Salom. Senga kofe olib keldim. Bugun qanaqasan? Ah. Bilaman, uni sog'ingansan. Bilasanmi, do'stim, inson yarasi yarasiga o'xshaganga oshiq bo'ladi. Bu hayotda birini topish bilan bir-birini topish orasida dunyolarcha farq bor. Agar birini topsang, u bilan vaqt o'tkazasan. Agar siz bir-biringizni topsangiz, birgalikda umr kechirasiz. Tushunding, a? Qani, kofedan icha. Sovib qolmasin.